Assalomu alaykum hammaga. Biz navbatdagi ishimizni bitirib topshirdik. Bizning navbatdagi ishimiz Shovot tumanida paxta zavodining orqasida bo'ldi. Demir yo'lni bo'yida. Bu yerga gazdan отопление o'tirib berganmiz. Hamma o'zlarimiz bilan kelib, под ключ etib topshirdik. Bu yerga 120 штук batareya ketdi. 90 metr подача оборотga 20lik, hamma narsani o'zlarimiz bilan keldik. Bu yine birinchi batareyamiz. Bu yerga Aliya degan toza chiqqan batareyalarimiz qo'yildi. Yan mashina 10 santalik. 32-25 подача оборотga aralashtirib tortdik. Bukib o'tirib berdik. Birinchi batareyamiz. Bu yerda свет yo'q, свет larni endi montaj etibdilar. Bu yana ikkinchi batareyamiz. 32'dan o'tib ketdi dog'lari. Bu yana uchinchi batareyamiz. Bu yana to'rtinchi batareyamiz. Podacha oxiri berdi. Оборотga aylantirib berdik bir круг. Bu yana oltinchi batareyamiz. Bakalım şuradan chiqarib. Bir eshiklarni konteynerga o'tirib, xalaqit bermaydi aytib o'tirdik. Tamburna qo'yib berdik buni, bir o'nlatib qo'yib berdik. 7-chi batareyamiz. Uni qo'yish kerak edi. Проводить bo'ladi. Bu yana oxirgi tochkamiz. Beri 15 latib qo'yib berdik. 8-chi batareyamiz. Bu yana 9-chi batareyamiz. Hammasini bukib, kranniklarni qo'yib, oldindan aytib o'tirib berdik. Batareyalarimiz alyumin batareya bo'ldi. Tamburidan bir o'nlatib tashlab berdik. Bo'yimizda jami 19 million so'm pul chiqdi. Material, usta haqqi hammasi bitishi shu pul bo'ldi. Katag'imiz 80lik. Samovar etib, morlarga kiyizib, ezbislarni qo'yib o'tirib berdik. Ko'pchilik aytadi, gaz yerlara nechuk отопление tavsiya etasiz deydi. Gaz yerlara iloji boricha demirdan shunning batareyalarni qo'yib o'tirsangizlar yaxshi bo'ladi. Birinchidan объем kam, ikkinchidan suvni oz oladi. Bu отопленияемizda hozir 140 litr suv bor. 140 litr degan suv gazda bu katyola hech narsa emas. Fonni qizdirib aylantirib tashlaydi. Esa ekranda nomerlarni qoldiramiz. Obuna bo'lib, layklarni bosib, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.